Assalomu alaykum obunachilar. Yana navbatdagi pressimiz sotildi. Bugungi sanangiz 2026-yil 26-fevral kuni bu pressimizni topshiryapmiz. Bu pressimiz razmeri keladigan bo'lsa 1.32-30 bo'ldi. Taglari kontenlis, bortining balandligi 40 cm, reshetkasi 70 bo'ldi. Qo'ldan 1.10 Ramla Şüviller 15'lik lastikli balonlar bilan qo'yib berdik. Bu pressimizni Xorazm viloyati Bag'at tumanida berdik. Bag'atdan nasıl bura? Janub mahallasi. Ha, endi nereden? Xo'psal mahallasidan ekansiz. Necha so'm oldingiz? 9 million. 9 million, ha? Shitir bo'ldi. Shitir bo'ldi. Tabriklaymiz. Yaxshi kuningizni ishlating. Parkopi, elektroman hammasini qilib berdik men. O'zingiz ko'rdingiz, tanlab oldingiz, ha? Esa tabriklaman, yaxshi kuningizni ishlating. Yaxshi kuningizni ishlating. Yana 10 kun ichida nomer olasiz. Mana bir ko'rsatib nazorat etamiz. 1.30 2.30 bo'ldi. Taglari xadoy qismlari tarafda pressli sonlardan amortizator 15lik lasetli balonlar bilan mana zamoka zanjiri Nexia 3 parkoplari bilan ustanka qilib berdik. Bizning manzilimiz Xorazm viloyati To'paraqala tumani Damazot yonida. Murojaat uchun telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pressimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.